Assalomu alaykum, YouTube shaydolari. Samarqand viloyatida uzum bo'ladimi deb so'raganlar, ya'ni vodiy usulida, oltariq stilida qilingan uzumlarimiz mana. Hozirgina mana Samarqand viloyatida turibmiz. Bu hozir qaysi tuman? Taylo. Tayloq tumani. Mana shunday mana oltariq usulida, ya'ni vodiy usulida qilingan so'rtoklarimizda uzumlarimiz pishib yotibdi. Bu yerda oq husayni hamda qizil Husayni bunu şahana deb ham atasak bo'laveradi yoki rozavi anjon qizil desak ham bo'laveradi. Mana ko'rib turganimizdek hosillarimiz zo'r. Mevalarimizga o'sha piyozli qopidan tikilgan setkalar kiygizib qo'yilgan, qushdan himoya qilish uchun. Havo bemalol aylanaveradi, dimiqib qolmaydi, boshqa bo'lmaydi. Shu narsani sizlarga ham tavsiya qilaman, ya'ni qush yeb ketyapti, ariyapti degan dehqonlarimiz uchun. Hozir mana atrofimizda boshqa uzumzor, uzumli xo'jalik yo'qligi uchun albatta qushlar, arilar hujum qilishi ehtimoli yuqori. Shuning uchun setka kiygizilgan mana shunaqangi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Hozir orqa kameraga o'tkazib, sizlarga uzumlarni yaxshiroq ko'rsatishga harakat qilaman. Mana aziz obunachilar, mana shu o'sha rozavi deb nomlasak bo'laveradi hamda o'sha shohona uzumimizga ham o'xshab ketadigan uzumlar. O'sha piyoz qoplari kiygizilgan. Bu yerda mana bu oddiy o'zimizni oq husayn uzumlar. Ko'rib turganimizdek hosildorlik yaxshi. Ko'cha qismga qilingan, ya'ni uyimizni oldi qismi mana. Boshqa xo'jaliklarda bunaqangi uzum yo'q. Shuning uchun ham qopchalar kiygizilgan qushlardan himoya qilish uchun. Tuplarimiz mana o'sha 4 yil 5 yillik tuplar. Faqat bizda pastroq teparoqdan alohida mana shu holat yelkagacha chiqsa tokimizgacha. Bu yerda mana bu joydan shoxlatilyapti, ya'ni mana kengroq joyga tarqalyapti. Mana qolganlari ham xuddi shunday. Pastroqdan shoxlanyapti mana. Bizda vodiyda mana shu holatida, mana shu bitta holatida o tokka borib turib, u yerdan keyin taraladi. Bu yerda stil ozgina boshqacha, lekin shunga yarasha hosili ham yaxshi. Xo'p, uzumlarimiz mana 4 metr joyga уже yetib kelgan. Bu yoqqa mana osilib tushgan. Xudo xolasa uygacha yetkazamiz deyilyapti. Mana shu eski zanglarimizdan qo'yib, mana shu 4 metrli joyimizni ham qoplab, mana shu joyda uzumzor qilib. Bu ham Shinavand akamiz mana. Samarqandli akamiz. Dehqonaga charchamayapsizmi endi? Yo, nima charchaymiz. Lekin uzumimiz nihoyatda yaxshi mana. Past tomondan ko'rinishi. Xullas Samarqandda ham vodiy usulida uzum tok qilib uzum yetishtirsa bo'ladi. Bemalol Farg'onamizdan yoki Samarqandning o'zidan uzum yetishtiradiganlar mana shu stilda qilishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizi Samarqanddagi ijodiy safarimiz hali davom etadi, xolasa bundanda qiziqroq videolar chiqarishga harakat qilamiz.